Uyqudan turishing bilan O'zbekistonda yashab zerikkaningni his qilasan. O'zbekistonda bir oyda topgan oyliging oyda oxirigacha yetmayapti senga. Mashina minaman desang, jarimalardan zerikkansan. Topgan puling jarima bilan yemochman oshmayapti. Benzin qimmat, gaz o'chirib, oyliging hali tushmagan. Boshqa toqating qolmadi. Ishingni o'zgartirmoqchisan. Oylikka yashab bo'lmaydi deb o'zing bilib turibsan va chet davlatga borishni orzu qilib turibsan. Lekin qanday borishni bilmayapsan. Men senga yordam beraman. Senga shu oyda bitta imkoniyating bor. Bundan foydalana olishing kerak. Buning uchun Telegramdan gruppaga obuna bo'l. Men senga yordam beraman. Senga green card o'ynab beraman. 5-oktyabrdan green card o'ynash boshlanadi. Telegram gruppadan yoz, men senga yordam beraman. Shoshil. Yana bir oy vaqting bor. Bir oydan keyin sen.